Assalomu alaykum barcha obunachilarimizga. Sog' salomatmisizlar? Charchab yuribsizlarmi? Xonadonlaring tinchmi? Biz bugungi videomizni ofisimiz yonidan turib olyapmiz. Mana bizni yuqorida ofisimiz joylashgan va ofisimizning past qismida o'zimizni ustalarimiz ham bor. Barcha o'sha avtomashinalarga kerakli bo'lgan xizmatlarni, ya'ni hadovoy, motor yoki kuzov barcha xizmatlarni mana shu yerda amalga oshirishadi va bu yerda haydovchilarimizga o'ziga yarasha chegirmalar bilan xizmat ko'rsatishadi. Va men hozir mana shu haydovchilarimizni o'sha remont vaqtidagi jarayonlarni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Qani ketdik. Okay, let's go. Mana bu yerda ham bizni o'sha kompaniyamizni haydovchilari va ustaxonada hozir yana bir avtomashina remonti ketyapti. Bu yerda Timur ukamiz ishlaydi. Shu bizning firmamizga qarashli ustalar va narigida Azizjon degan ustalarimiz bor. Mana hozir o'zlarining mehnatlari bilan mana shu avtomashinalarni chegirma asosida remont qilib beryapti. Assalomu alaykum, xormaylar. Charchamayapsizlarmi? Salomatmisizlar? Rahmat. 13:51 da ishlaysiz, to'g'rimi? Bizning haydovchimizsiz. Mana hozir avtomashinalarni chiroyli qilib remont qilib berishyapti. Mana bu yerda Marlin ukamiz hozir Timurjonning shogirdi. U ham o'zining mehnatlarini davom ettiryapti va mana ichkarida yana bitta haydovchimiz. Bu yerda Timurjon hamda ajoyib talashli yigit usta bo'ladi. 13:51 mashinalarini mana shu yigit ko'proq remont qiladi va o'sha o'ziga yarasha yengil chegirmalar bilan remont qilib beradi. Mana shu holatlar bilan tanishtirib o'tamiz. Va hozir davom etamiz. Bu yerda o'zlarini chiroyli mehnatlarini qilayotgan yana bitta ukamiz bor. Kuzov sexiga o'tamiz. Va mana guvohi bo'lishingiz mumkin. Mana bu yerda chiroyli qilib tankerni remont qilyapti. Qormang. Charchamayapsizmi? Bizning firmamizga qarashli ustalarimiz mana chiroyli tarzda 13:51 emblemalari ham bor orqalarida. Mana shu avtomashinani chiroyli qilib chegirma bilan remont qilib berishyapti. Ustaxonamiz shu yerda joylashgan, mana banjerlari. Barcha shu 13:51 haydovchilarga iloji boricha o'sha qulaylik qilish maqsadida mana shu ustalarimizni mana shu ofisimizga yoniga, to'g'riroq ofisimiz yoniga joylashtirib, ular bilan birgalikda ish olib boramiz. Charchamanglar, tanishishda davom etaman. Sog' bo'linglar, videolarimizni ko'rib boringlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz o'z videolarimizda xudo xolisa davom etamiz. Kuzatishda davom eting. Biz siz bilan.